Angrenliklar, tez sotaman profilda biznesmen akalar uchun tayyor biznes olib qo'ydik. Bu qishki biznesimiz. Bilasizlar, kompyuterxona, PlayStationlar qishda yaxshi daromad keltiradi. Shuning uchun qishda nima ish qilaman deganlar uchun tayyor biznes hozir sizlarga обзор qilib beramiz. Joyimiz ham shahar markazida joylashgan, shundoq уголок перекрёстка sini yonida. Birgalikda ko'rib chiqamiz. Ketdik. Bu joyimiz arenda joy. Bu joydagi tayyor biznes sotilyapti. Bu biznes kuniga 500 mingdan 1 milliongacha daromad keltiradi. Shunda oyiga hisoblaganda 30 million oyiga daromad qilsalaringiz bo'ladi. Endi u yog'ini yana yaxshi ishlasalaringiz, undan ham ko'proq bo'lishi mumkin. Bu joyimizda ikkita PlayStation 5, 3 ta PlayStation 4 va ikkita PlayStation 3 PlayStationlarimiz bor. Tayyor televizorlari bilan, 55 talik katta televizorlar bilan, yaxshi sifatli televizorlar bilan tayyor holatda. Pastida esa podvalda 20 ta kompyuter, игровой kompyuter va bitta karaoke xonasi ham ishlab turibdi. Olasizlar, shu biznesni davom ettirib ishlaysizlar. Pastda raqamlar qoldirib qo'yaman. Egasini raqamlarini o'zlaringiz kelishib olasizlar. Narxini ham, qolgan ma'lumotlar hammasi telefon orqali bo'ladi. Bu videoni esa menga qishda biznes qilaman, tayyor biznes bormi deganlarga jo'natib qo'yinglar va bitta layk bosib, qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. Shunaqa foydali bizneslarni o'tkazib yubormaslik uchun bitta obuna bo'lib qo'yish ham esdan chiqmasin.